الحمد لله الذي حث المؤمنين على المحبه وصله الارحام وحضرهم من القطيعه والخصام والصلاه والسلام على رسوله سيدنا محمد سيد الانام نبي الرحمه ورسوله السلام وعلى اله واصحابه الكرام اما بعد muhtaram ahli islom assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu allohga hamd bo'lsin yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin voy nomingdan aylanaylik ollohim nomingni qalbimizga jo etgin tilimiz bilan uni zikr etishni nasib etgin zikr zikr ma'lumingiz kim allohi tabarak va taolo o'zini eslashni qur'onida amr etgan farmon etgan bir necha joyida aytadi xususan auzu billahi mina shaytonir Eslang meni bandalar men ham sizni eslagum eslang meni bandalar zikr eting meni bandalar men ham sizni eslagum Allohi taborak va taologa musulmonlardan bo'lib yaratganiga shukr, lekin birodarlar Allohni zikrini etmoql doim yodimizdan chiqmasin ekan u birinchidan o'zimizga foyda ekan birinchidan o'zimizga foyda ekan ikkinchidan allohi taboraku va taoloni berayotgan ne'matlarini shukrini ifodasi ekan zikr shukuremasmi shukuremasmi birodarlar dodlab shukur qilmaylikmi bugun ertalab moskovdan qo'ng'iroq bo'lgan bir tatar birodarimiz otaxon 12 ikki yildan beri to'shakka mixlanib yotar ekanlara namozlarini tashamas ekanlar ro'zalarini tashamabdilar zakot berolmas ekanlaru quron o'qir ekanlar turaolmas ekanlar yig'lab telefon qilyaptilar o'n ikki yil bo'libdi olloh deydiya olloh deydiya yotgana o'n ikki yil biz salomatmizku alhamdulillah tahoratlar olmadikmi g'usllarchi kiyimlarimizni o'zimiz kiyib o'zimiz ollohimni baytiga qadam bosib kelmadikmi ey birodarlar agar o'zimizga o'zimiz özümüz yaramasak birovga um, malolmiz yuz kilolik narsani u yoqdan bu yoqqa kartochkani ko'tarib ko'ray qur'oni karimda shukur so'zi qirq uchta joyda kelgan ekan yigirma sakkizta surada kelgan ekan shukur ha aytmoqchi shukur degani ollohi tabarak va taoloni bergan ne'matini o'zi aytgancha tasarrufini aytar ekan to'lig'i shu oddiy so'zda emas faqatgina shukur so'zi olloh tabaraku va taoloni bergan ne'matini berayotgan ne'matini o'zi aytgancha tasarruf etishni otini shukur der ekan aksinichi aksini teskarisini teskarisini kufr der ekan kufr so'zi qur'oni karimni 31 ta surasida 207 ta joyda kelgan ekan al kufr aynan olloh taboraku va taoloni inkor etish ma'nosida 8 ta surani 16 ta joyda kelgan ekan bir o'zimizcha o'ylab ko'rdik Shukr qanchalar qur'onda ifoda etilgan kufrchi muhtaram azizlar hayron qolasiz inson zotiga berayotgan na'matlarini o'tkazayotgan kunlarini mana bundoq bir holatlarni keling shu o'zimizni yerimiz o'zimiznid yurtimizdan oling juda gap ko'payib ketdi birodarlar juda gap ko'payib ketdi bitta misol keltiramiz mana shu masjid miqyosida misol keltiramiz masjidda birodarlar agar bizga o'xshagan mas'ul odam insofsizlik qilsa xudoni urgani u bo'ladi bu birinchi masala bu eng qizig'i betga kelib kelib insofsizlik qilishimizga qavm sabab bo'ladi aytmaydimi domla hazrat imom hazrat buni qaya qolib ketyapsiz bu xalqni mulkiku demaydimi ha agar bizga o'xshagan mas'ul shaxs talayotgan bo'lsa Allohning baytini o'marayotgan bo'lsa xalq unga indamayotgan bo'lsa ayb faqat imomga qo'yilmaydi o'sha imomga tabassum qilayotgan qavmga ham qo'yiladi chunki u qavm imomga yomon ko'rinmoqchi emas yomon ko'rinmib domla qayerqa olib ketyapsi shuncha narsani u Allohning ollohni yu bu bir ikkinchisi muhtaram azizlar qavm qandoq bo'lsa imom shundoqdir xalq qandoq bo'lsa rahbar shundoqdir uchinchisi yo'q biz yaxshimiz rahbar yomon deyishlik yolg'ondir hozir misol keltirib o'tiramiz. yo'q biz, biz yaxshimiz rahbar yomon deyishlik yolg'ondir sovet ittifoqi davrida nikita sergeyevich xurshov degan odam katta bir syezdda plenumda iosif stalinni yomonlab qolibdi andoq mandoq andoq mandoq uni kirdikorlari uni repressiya qilgan qatag'onlari va hokazo uni buni gapirib qolsa xat chiqibdi uvaжaеmый hurmatli nikita sergeyevich xursho janoblari o iosif stalin davrida o'zingiz ham o'tirgan edingiz o'sha sezda nega bir og'iz gapirmadingiz nimaga gapirmagansiz shuncha gapni degan xat chiqib qopti. shunda nikita, nikita sergeyevich xusho stolga mushlab, mana shuni kim yozdi debdi desa hamma jiyinmish ikkinchi marotaba kim yozdi desa hamma jiyinmish keyin o'zi javob beribdi o'shanga indamay o'tiruvdim degan ekan mana shu qilayotgan ishinglarni man ham qiluvdim birodarlar qavm bir biriga rost qaramas ekan rost so'zlamas ekan oh, u endi to'rtinchi tomonni eng yomonini eshiting rahbarni yomonlab rahbarni yomonlab imomni yomonlab rahbarni yomonlab eng yomoni u yaxshiga aylanmaydi natija yo'q 5-inchisi kasofati umar yotgan imomni aldayotgan rahbarni g'iybat qilib uni gunohidan tozalab qo'yasiz eng yomon. qo'ying uni kasofati o'zi bilan ketsin qo'y bilan echkini oyog'idan osibdi birodarlar osadi ham lekin yuziga aytmadingmi o'ziga aytmadingmi orqasidan gapirishing g'iybatdir birodar unga o'zingga yo'l axtarma u o'zingga mazhab qidirma u borada va oltinchisi noshukurlik so'zini ifoda etishlik noshukurlik so'zlarini ma'nolarini ifoda etishlik haqiqiy ne'matni ketishiga sababdir alloh tabarak va taolo oyatida buni ochiq oydin aytgan shukur qilsangiz agar ziyoda eturman birodarlar yurtni yomonlagan bilan bir narsani yomonlagan bilan u yaxshilikka aylanmas ekan undan ko'ra to'g'risini aytib o'zimiz bajarib qilib uni targ'ib qilaylik ekan biz to'palang bilan yoki noshukurlik bilan yoki mana shunaqangi mazmundagi narsalar bilan yaxshilikka erisha olmas ekanmiz ollohim kalomida shu mazmunni aytibdi bir qavm o'zlarini o'zlari o'zgartirmagunlaricha biz ularning rahbarlarini o'zgartirmagaymiz birodarlar qachon haq so'zni so'zlaymiz o'zimiz pok bo'lamiz vatanga yurtga yerga qayishamiz boshqalarni duo qilamiz ularga o'zimizga so'raganimiz kabi ularga ham hidoyat yo'lini insof yo'lini so'raymiz bu narsalarni aytib turish kerak bu bizni yuzimizga solyapti imom andoq siz gapirmaysiz mandoq birodarlar birinchidan imom u din odamidir ikkinchidan imom qur'ondagi hadisdagi narsani aytishga mas'uldir uchinchidan imomni haqi yo'q unga berilgan yo'riq unga berilgan qonun qoidalar unga berilgan ma'nolarni yetkazishga mutasaddidir shuning uchun birodarlar ollohimni farmonini qo'limizdan kelgancha qilamiz xudoy taboraku va taoloni ibodatini qo'limizdan kelgancha qilamiz to'g'ri gapni gapirishga harakat qilamiz xatolarimizni tan olamiz undan uyalamiz ollohim xatolarimizni kechirgin gunohlarimizni kechirgin hidoyatingga boshlagin bizga insof bergin birinchi bizga insof bergin birinchi ilohi xalqqa elga yurtboshiga yurtdoshlarimiz hammalarimizni ollohim rohi rostga boshlagin ko'p aytardik ko'p aytamiz ota bobo ham aytgan tinchlik xotirjamlik tinchlik xotirjamlik bu so'zlarni nega aytyapmiz mana afg'onistonda bo'layotgan ishlar shimoldagi ishlar ancha ishlar bo'lyapti birodarlar mumkin xabaringiz bor mumkin yo'q hozir afg'onistonni shimoli deyarli tolibonni qo'liga o'tib qolgan xalq nihoyatda bezovta bo'lib qolgan ko'cha ko'yda qari qartang kichkina kichkina bollarni yetaklab sarson bo'lib qolgan e birodarlar bu o'tirishimiz mana shundoq jumalarga qatnashishimiz shundoq bir ibodatlarda turishimizni o'zi baxtdir saodatdir hadis kitoblarda لولا بنو إسرائيل لم يبخس الطعام ولم يخنز اللحم ولولا هواء لم تخن أنثى زوجها الدهر أجر بني إسرائيل بول مجانا ده طعام أجمس ده گوشت سس هوا أنا بول مسلر برر تخطن إيريغة تيسكر ترمس بني إسرائيل نقل سبب بغنه كان ollohni farmonidan toyib aytgan farmonini qilmasdan shunaqa ishlarni qilgani uchun ulardan berilgan ne'matlar olib qo'yilgan ekan va qaytarib berilmagan ekan birodarlar bu bizga ibrat bo'lmog'i kerak afg'oniston libiya suriya iroq qaysi birini gapirsangiz janjal noshukurdan kelib chiqqan o'sha narsani bo'lmasligi kerak o'sha narsadan ehtiyot bo'lishimiz kerak birodarlar mana shu o'tirganimiz ollohning ulug' ne'matidir tilimizni tuzataylik ekan niyatimizni tuzataylik ekan tilimiz va butun a'zolarimiz bilan ollohimga shukurni ifoda etaylik ekan ollohim shukur keltiruvchi bandalaringdan qilgin noshukur kufurdan o'zing saqlab qo'ygin til, til yog'lamachilik qilib odamlarni yomon bir sarsonlikka sargardonlikka odamlarni noshukurlikka odamlarni o'zaro ziddiyatga to'palanga boshlab qo'yishdan bunaqa iflos fitnani ochib qo'yishdan o'zing asragin farzandimizdan ham chiqmasin hazrat payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytar ekanlar fitna uxlab yotgan zaharlik ilon kabidir uni qo'zg'otganga ollohni la'nati bo'lsin uni qo'zg'otganga ollohni la'nati bo'lsin bag'dodda oldingi yil bahor oylaridamidi bag'dodni al hurriya degan gazetasida bir maqola berdi o'zi u odam chilangar ekan shu narsalarni yamab restavrator ekan chilangar haligi odam aytyapti insoniyat meni qo'limni choping degan maqola ostida gazetada maqola berdi shu odamni aytayotgan gapini mazmuni soddam husaynni haykaliga birinchi bolg'ani men urib berganman amerika lashkari kirib kelganda iroqqa soddamni haykaliga birinchi bolg'ani men urib berganman soddamni tizmiga birinchi g'alayonni ko'tarish ko'tarishga sababchilardan bittasi men birodarlar meni qo'limni chop tashlanglar men xato qilgan ekanman deb o'tiribdi holvo bo'lib qoldi u ko'rgan kunlari iroq hazilmi iroq hazilmi imomi azom rahmatulloh alayhini yotgan joylari iroq butun piron azizon butun ulug'lar hazrati ali yotgan joy iroq oyoq osti ya basrada basrada har kuni ikki yarim ming odam suvdan zaharlanib o'lar ekan har kuni neftlarni boyliklarini talayapti u o'zidan o'zi talab qolgani yo'q unga noshukur ko'tarib berdi o'sha voqealarni fitnachi ko'tarib berdi birodarlar <laughs> aytmoqchimizki masjidda imomni orqasidan <laughs> gapirganingizdan ko'ra <laughs> imomni qo'lidan tutib yoki <laughs> o'ziga yoki quloqlariga taqsir bu qilayotgan ishingiz xato desangiz u yaxshilikka yurishi mumkin aksi imom andoq imom mandoq desangiz fitna chiqarasiz odamlar tabaqa tabaqa firqa firqa bo'ladi ana shunga siz sabab bo'lib qolmang hazrati payg'ambarimizning hadislariga mana shu narsani misol qiltirish mumkin ollohni la'nati bo'lsin o'sha uyg'onib yotgan uxlab yotgan zaharlik ilonni fitnani uyg'otganga allohni la'nati bo'lsin deb ketgan ekanlar allohim bizni fitnaga aralashishimizdan asragin o'g'il qizimizni asrashgin farzandlarimizni ahlimizni asragin allohim yer yuzida fasod emas islohni nasib etgin qalblarimizga nomingni jo qilgin va uni nasibaylagin muhtaram azizlar bir qo'llarimizni duolarga ochaylik omin iloho ollohim mushkullarimizni oson etgin hojaatlarimizni ravo etgin san shifo bersang san shifo bersang dunyoda dard yo'q allohim san najot bersang dunyoda qarz yo'q allohim san farzand bersang uni to'xtatguvchi yo'q ollohim ilohi shifo bergin o'zing najot bergin solih Sağlı, solih farzandlar bergin haloli moli davlatlar bergin bu ishlari yurishmasdan turgan birodarlarimizni ishlariga rivoj bergin uzoq o'lkalarda rizq topaman topama ekan deb yurgan do'stlarimizni ham ollohim uylariga eson kirib kelsin ilohi mushkullarni oson hojatini ravo etgin bu moskovda igor degan irina degan ahli kitob birodarlarimiz bor ekan ollohim o'zing rohi rostga boshlab qo'ygin mo'minga musulmonga vatandoshlarimizga yaxshilik qilib yurar ekan ollohim alarga ham o'zing ular xohlaganidan go'zalini iymon nasib aylagin namoz nasiba aylagin iloho parvardigorim ollohimni baytiga xizmat qilayotganlardan xizmatlarimizni qabul etgin allohim yana xizmat qilishimizni nasib etgin qancha qancha bemorlar bor ekan shifoxonada yotgan shipga qarab yotgan turolmasdan yurolmasdan farzand arjumanlarga sarg'ayib qolganlar bor ekan ollohim iloho dardlarga davo bergin ranjlariga shifo bergin o'za shifoxonalarda xizmat qilayotgan doktorlarimizga ham kuch bergin quvvat bergin ota onalarimizni ollohim o'tganlarimizni rahmat qilgin qolgan ota onalarimizni umrlarini uzun etkin aka uka opa singlimiz bilan qavm qarindoshlarimiz bilan ollohni o'zingni bor bilib bir bilib o'rtada mehr muhabbat hurmat bilan samimiyat bilan yashash baxtini ollohim nasib etgin allohim huzuringga bir kun behol bemajol qaytsak iymonimiz bilan qaytargin bizni ollohim mo'min musulmon nasib etib yelkasiga olib ko'tarsa ollohim sendan rahmat tilab duo qilishini nasib etgin allohim bizga insof bergin vatandoshlarimizga insof bergin ollohim yurtimizga bergan va butun olamga bergan na'matlaringni qatorida bizni yurtimizdagi na'matlaringni daryig' etmagin siqmagin uni keng qilgin mo'l qilgin obi ravonimizga barakot bergin kecha yurtboshi andijonga borganlar o'sha joyda katta masjidni ochilishida ishtirok etganlar allohim yurtboshimizni olib borayotgan shu xayrlik ishlariga ko'mak bergin madad bergin